Assalomu alaykum rahmatullohi va barakat, karimiz obunachilari. Ikki bosh dehqondan xunajinlarimiz bor, ko'chat xunajinlarimiz fermadan chiqqan ona ota onalari. Xudo xolasa onalari 15-20 litr sutga javob. 40-50 millionli sigirlarimizni bolalar akalar. Dehqonda turibdi hozir mana. Hamma joylari kelishgan, hech bir nuqsoni yo'q mollarni. Orqalari korobka. Mana. Bunisini bo'yi 1.15 atrofida, unisiniki 1.20 atrofida akalar. Mana orqalari hammasini kelishgan xunajinlar. Narxlarini akalar 16,5 million xayri bor, ustida kelishiladi. Ikkalasini olganga ham, yakkaga ham sotilaveradi akalar. Bunisi заводской to'qol, bunisini shoxi bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Asosiy kanalimizga o'tib qo'ysanglar, buni bo'ylarini o'lchab bir video qilib chiqaramiz hammasini. Chiroyli qilib.